turmuşga çıkan ayollardan turmuşga çıkmagan ayollar farkı nima deb o'ylaysiz? Ketga ishlashga boraman deb turib oldi. Ketdimi hozir endi? Ketgan ha. Bolalarni ham keyin kelib olib ketdi-da. Unaqa beteyin qarindoshingiz yo'q edi? Qarindosh emas, tanishlarim deyapman. Yig'lab shunday bitta men qolib ketdim deb shunday yig'lagim keladi. Endi ular qaytib kelmaydi bolam, bo'ldi. Umidi zuzi. Bu qiz biror kimga ko'chaga chiqib gaplashmaydi. Faqat mehnatni qilib o'zimni onam 92 yillar meni ham. Onam qiynaladi, uyda qilayin. Duradilar. Otasi norozi bo'lsa qanaqa qilib chiqib ketishi mumkin farzandlarni? O'zimizdan ortmasdi. Ha. Bitta o'g'limga qilmoqchi bo'ldik xo'jayin bilan. Endi o'zi biladi, siz qattan bilasiz. Asli bo'kalik, faqat oqirimni turmushga chiqqanda. Bo'lis sizdan yaxshi bilibotdi turar joylarni. Xudo endi uni baxtini ham bog'lab o'tirib, mamma deganday bo'lyapti-da endi. Ko'z qarash bor odamda. Ana jandan ma'lum bo'ladi. Yaxshi ot keyin chopadi deng. Qarab turlaring hammangdan o'zib ketaman deng. Ularda 2 ta bola bo'lsa, bunda 4 ta bo'lsin. Ilohim, ilohim, shunaqa bo'lsin iloh. Mendan oldin tegavursin deb. Yo, endi g'ozib bo'ldim-da. Ha, ha, ha. Mayli, endi baxting ochilgan bo'lsa-da. Yaxshimi turmushi? Yaxshi, 2 ta farzandi bor. Ko'sini. 2 ta o'g'li bor. 1 gektar hovlida nima yetishtirasizlar endi? Sabzavotda. O'zingiz bilanmi olib kelib olganmisiz? Yaxshi. Olib keldingizmi? Ha, o'zim. Ha, xudoga shukr, yaxshi. Qonunni bilmaganingiz qiyin-da. Mana 2 yildan beri bolangizga beradigan pulni ham olmasangiz, o'zingiz ishlaysizmi? Qaynisinlarim qo'ymadi, bu nogiron dedi ertaga. Qanaqa bukan boqadi dedi. Buni onasini jo'natoribdi, kichkina sinov qolib dedi. Azgina ko'ngil berib qo'ygan. Yo'q, to'xtaydi, o'zingiz qolmasa. Ha, endi bo'lgan. Ana. Ana. Hech narsa emasdan jimgina o'tiradi, 31 ga kirsa ham. Ketganmi, ketgan. Demak, bu uylanish shart. Assalomu alaykum. Xuddi mana shunday bir bahor oqshomlarida insonning qalbi o'zgacha bir tuyg'ularga chulg'anib ketadi. Mana shunday bir quyoshni endi zarin nurlari sekin yopilib oyga navbat berayotgan chog'ida baribir o'sha o'rik gullari va albatta hovlingizdagi o'sha dov daraxtlarning har birining kurtagini hidi dimog'ingizga bejizdan uriladi-yu va albatta siz ham beixtiyor mana shu bahorga uyg'unlashib ketasiz. Ha azizlar, bahor keldi. Qalblarda uyg'onish, ruhiyatimizda uyg'onish. Ilohim, mana shu uyg'onish hamisha butun umrga hammamizga hamroh bo'lsin deb Zotova telekanalining yoriyat dasturi ijodkorlar faoliyatimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum qadrdonlar. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Nima uchun o'rik gullari-yu, nima uchun bugungi kunda aynan dimog'imizga urlayotgan bahoriy, nahoriy bir ufurlar haqida gapiryapmiz. Amin opa. Chunki to'xtamarat aka, bahorda insonchi qalban ruhan bar tetiklashasiz. Tetiklashasiz. Shundoq qaraysiz, hovlingizga chiqib o'rik gullarini ko'rasiz. Yoki bo'lmasam boshqa gullarni, shundoq daraxtlarni, novdalarni gullaganini ko'rib, qalbimiz beixtiyor yana bir sekingina nafas olganimizdan keyin xuddi bir boshqa yoshga yana yashargandek bo'lasiz. Aytishadiki, bahordan bahorga inson yana bir yoshga ulg'ayadi. Yo'q. Shaxsan men bahorda yana bir yosh orqaga qarab ketaman, chunki bahorni yaxshi ko'raman. Bahorga yetganlar bor bo'ling, omon bo'ling. Biz esa hamkorlarimizni eslatib, so'ng esa kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Demak, har galgidek Flowers Garden'ga, Maydubayga va albatta to'y holvalariga minnatdorchilik bildiramiz va kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Marhamat, keling. Adhamjon Nosirov 42 yoshda Toshkent viloyatida dunyoga kelgan. Turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Bugungi kunda tez tibbiy yordam xizmatida haydovchi bo'lib ishlaydi. Hayotdagi shiori: sen o'zingning barcha ishlaringni yig'intisisan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Toshkent viloyatini Bo'ka tuman. Bo'kadamisiz? 42 yoshga yetibsiz. Necha yil turmush o'rtog'ingiz bilan yashadingiz? Farzand bormi? 12 yil. 12 yil. Farzand bormi? 3 ta. 3 ta. 3 ta farzandni ajratdingiz. Nega? Onasi yashagisi kelmadi, ajrachaman deb. Onasi ham yasharmidi? Yo'q, o'sha oyisida. Ha, onasi yashagisi kelmadi degan. Sen bolalarning onasini aytyapsan. Bolalarning onasi deng. Nimaga yashagisi kelmadi? Shunday oydagina, chiroylikgina yigitsiz. Ishingiz bor ekan. Endi anaqa sababi chetga ishlashga boraman deb turib oldi. Keyin chetga ishlaydigan bo'lsang, men Turkiyaga. Ha. Turkiyaga.
Hammasin dardi bitti. Endi yo'q desam ham ko'nmadi da. Boraman baribir ajrash bo'lsa ham ketaman deb turib oldi. Ketdim hozir endi. Ketgan ha. Bolalar qayerda? Bolalarni ham keyin kelib olib ketdi. Otasi norozi bo'lsa qanaqa qilib chiqib ketishi mumkin farzandlarni? Rozilik berdingizmi yo'q o'zingiz? Ha, bolalarga rozilik berganman ha. Siz berishingiz kerak emasdi, nima berdingiz? Mana siz rozilik bermasangiz muhabbat bez qos to'g'ri aytdilar. To'g'ri. U bolalar chiqib keta olmas edi. Qanaqa qilib siz ota bo'la turib 3 bolangizga ruxsat berdingiz? Uydagilar aralashdi-da. Yo'q, aralashsa siz 42 yoshga kelgan otasiz. Eng kattasi necha yoshda? 18. 18 yoshdami bolangiz? Qani? Qizmida? O'g'il eng kattasi. Qanaqa qilib mana 3 farzandingizdan voz kechdingiz? Voz kechdingiz. Voz kechgan bu? Mayli olib ketaver degan. O'zingiz ham yaxshi ko'rmagansiz. Endi qarayinda. Yo, bolalarni yaxshi ko'raman. Yo, onasini aytyapman. Bolalarni yaxshi ko'raman. Onasi endi ko'ngil qolib ketdi-da. Janjal qildi. Necha yil bo'ldi ularning ketganiga? 3 yil bo'ldi. Adhamjon, keling mayli. Aniq bir ishonch bilan ayta olasizmi? Ayolingizda ko'ngliz bo'lganmi, bo'lmaganmi? Yo, bo'lgan edi o'sha paytda. Keyin ajrashgandan keyin ketdi-da endi hammasi. Sovib ketdi. Xo'p, lekin o'sha yashash, qator yashash yillar davomida mehr bormidi? Bor edi. Bor edi. Keyin nimaga bo'lmay qoldi? Aytdi-aytdi dedilar, bir urush janjal ko'payaverdimi? Ha, gapga kirmay. Masalan, ayrim ota-onalar farzandlarini deb urushadi. Ayrimlar masalan shu hayotdagi yetishmovchiliklardan, moddiy qiyinchiliklardan, ayrimlar esa ota-onasini deb, sizlarda nima sabab bo'ldi? Bizda shu tez urushib qolaverdik-da. Aytganini qilmadi. Meni ham gapimga kirib quloq solmay qo'ydi-da. O'zingizning hayotingizda hech kim yo'qmi deyshtilar? Yo'q, yo'qanda yo'q. Endi aytamanda, tez tibbiy yordam stansiyasi haydovchi ekansiz, bitta-ikkita chiroyli chiqqan bu medsestrachilar boshingizni aylantirmaganmidi? Yo'q, skoriga yaqinda. Xotin o'zidan o'zi 3 bolani olib ketmaydi-da meni. Skoriga endi ishga kirdim yaqinda. Endi ungacha nima dediz? Ungacha uzoqqa yuradigan mashinada ishlaganmiz. Keyin chastni o'zimizning mashinada ishlaganmiz. Har xil bolaga ham o'xshamaydi. Demak, bu uzoqqa ketganda qanaqadir xiyonat ham bo'lgan. Bo'lishi mumkin, lekin uzoqda yurganman ko'pincha. Endi biz har holda birovni hayotini bilmaymiz. Bunaqa qilgan odam yoki bolalarni olib ketib qolmaydi bu bir. Tushunsa ham bordi. Bitta oilada yetishmovchilik bo'lgan nimadir. Nimadir yetishmovchilik bo'lgan. Mehr. Chunki yo'q, mehrni pulga sotsa bo'lmaydi-ku. Bitta kiyim kechakdanmi, bu yo'q edi uzoqqa ketganda, hozir ovqatdanmi, min narsadan qiyinchilik bo'lganda, shuning uchun men ishlaymanga tushib qolgan u. Turkiyaga buning o'rgatuvchilari bo'lgan uni. Yo'q, atrofdagi Turkiyaga borsang, Turkiyaga borsang, mana bunda tirichilik qilasan, mana bunda yashaysan, bunda yashaysan deydigan odamlari bo'lgan. Ana shuni yuqtirib olgan o'ziga. Borsam zo'r yashar ekanman. Qayerda ishlardi? Turmush o'rtog'ingiz. Kasbi nima edi? Bog'chada ishladi birinchi. Bog'chada keyin og'ir ko'targizyapti deb ishlamayman dedi. Anaqaga nima? Sartaroshlikni o'rgandi. Ayni joyda ishlagan ekan. Bu yerda har kuni har xil odamlar kiradi, boshqa qiladi. Endi hozir Toshkentda yashadim 8 yil shu yerda. Yashnobod tumanida. Yashnobod 111-da. Keyin shu yerda ishlardi Toshkentda. Keyin shu yerdan birdaniga shu Turkiya chiqdi. Yo'q, o'tga yaxshi ayollar bormaydi, nima qilasan desam, ko'nmadi. Boraman. Ota-onasichi? Oysi bor. Dadasi o'tib ketgan endi. Qisqasi, opa, hozir bu bolani so'rayversa, gap chiqaveradi. Bu 5 yil oldin ajrashgan ekanmi? Ajrashgan. Ketganmi? Ketgan. Demak, bu uylanish shart. Shu mana ajrim haqida mana qog'ozi ham bor, hamma narsasi joyida. Bo'lgan ish bo'lgan. Endi biz hozir buni tayiga yetayotganimiz, To'xtamurod aka, nima uchun o'z-o'zidan bitta oila ajralib ketmaydi-ku? 3 bolasi otasiz qolmaydi-ku. Xotini 3 bolasining onasiniki borib o'tirgan bo'lganda, biz endi ko'lab surishtirsak bo'lardi. Yarashtirsak bo'ladimi, yo'qmi? Xo'p. Hozir qattan Turkiyadan olib kelib yarashtira olmaymi? Yo'q, bolalar bilan gaplashtirasizmi? 1 yildan beri gaplashganim yo'q hali. Ular ham Turkiyada. Endi ular qaytib kelmaydi bolam, bo'ldi. Umidi zuzi. Adham, bolalaringizni sog'inasizmi? Sog'inaman. Qaysi biri sizga o'xshardi? O'rtanchi qizim. Xarakteri o'xshardimi yoki? O'zi. Tashqi ko'rinishi ha. Chiroylikkina edi. Ismi nima edi? Ismi Nihola.
Nihola, yaxshi ismlar qo'yilgan ekan-a? Nihola. Yaxshi, Adhamjon, mayli. Hammasi bo'lgani bo'libdi ukajonim. Endi u tarix kitobingizni yopasiz bo'lmasam? Ha, yopganman uni. Yopgansiz-a? Yaxshi. Yana bir ikkitasini aytishmadimi? Bunga o'ylangan, palonga o'ylangan. Ha. Menga yoqqani meni yoqtirmadi. Shunaqa bo'ldi-da. Nega o'ylanmadingiz? Orada bir o'ylandingizmi yoki? Yo'q. Yo'qmi? Yo'q, o'ylamam. Yaxshi. Unda kelinlikka nomzodimiz chaqiramiz. Marhamat. Roziya Yangiyeva 33 yoshda Qashqadaryo viloyatida dunyoga kelgan, turmushga chiqmagan. Ro'zg'or tebratish maqsadida bugungi kunda oshxonada idish-tovoq yuvadi. Bo'lajak turmush o'rtog'i insofli, spirtli ichimliklar iste'mol qilmaydigan inson bo'lishni istaydi. Orzusi turmushga chiqib farzandli bo'lish. Hayotdagi shiori oltin olma duo ol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. Xo'sh, bir-biringizga o'xshayapsizlar, opa singilmisizlar? Qaynopam qizlari bilan. Qaynopangizning qizlari? Turmushga chiqmadimi Roziyaxon shu paytgacha? Yo'q, turmushga chiqmadim. Qashqadaryodan qayerdansizlar? Qashqadaryodan, G'uzor tumanidanman, bu kishi Nishon tumanidan. Roziyaxon, ishlaysizmi? Choyxonada ishlayman, pasudaga. Choyxonada ham ayollarni ishga oladimi? Pasudaga. Pasudaga ishlayman. Ha, idish-tovoq yuvasiz. Roziya, o'zi atrofingizdagi qizlarning hammasi hozir turmushga chiqib ketganlar baxtlimi? Ha, baxtli yashayapti. Hammasi. Sinfdoshlar, a? Ha, baxtli yashayapti. Qo'shnilar, qarindoshlar hammasi. Farzandlari bor. Bolalari bor, farzandlari bor. Ko'rsangiz, yuragingiz bir chukib qoladimi? Ha. Yig'lab shundan bitta men qolib ketdim deb shunday yig'lagim keladi. Bu bitta o'zim qolib ketdim demay, xudo xolasa hammasi oldinda bu singlim. Bo'ladi. Ya, albatta u baxtni erta kechi yo'q. Bar ko'ngil cho'kkandan keyin bar yomonda baribir. Ota-ona bor? Otalar yo'q, rahmatli bo'ldi. Ota yo'q, ona bormi? Ona bor. Nechta farzand bir oilada? O'zlaringiz? 3 ta qiz, 1 o'g'il, 4 ta. Ha, hammasi turmushga chiqdi, uylandi. Ha. Akam uylanganlar. Ha. Ayam pensionerlar. Dadam olamdan o'tganlar. Sinilaringiz hali o'tiribdi. Yo'q, o'tirib to'ygan hali ular ham. Ular ham ancha yoshga kelib qolgan. Ha. Ular ham 27 ga kirdim. Ha. Sizni poylab o'tirishibdimi? Opam bordi, singlim mana bu qaytarib o'tiribdi. Bekor qiladi-da. Endi opasini hurmat qilar ekanda, hatto kuni kecha bir bodiyliklar bilan bir hangoma bo'lganda aytishyaptiki, bizda shunaqangi bir kuchli bir ichki intizom borki oilamizda, agar amakisini hatto qizi hozir aytaylik masalan 21 bo'lsa-yu, masalan 20 yoshli keyingi amakini agar qiziga sovchi kelsa, bu 21 yoshli hali turibdi, men undan oldin chiqmayman derkan. Hattoki amak vachchasini hurmatini qilar ekanda, qarang. Shunaqa bir yozilmagan ichki qonun qoidalar bor ekan. Roziyaxonni ham endi mana singlisi shunchalik hurmatini qilib o'tirgan ekan, yig'lashining asosiy sababi ham shu. Xuddi endi uni baxtini ham bog'lab o'tirib, mamma deganday bo'lyapti-da endi. Bundan keyingisi 25 92-yilda. Ha, bu 92 bo'lsa 30. 30. Ha. Roziyaxon, bu yoshingiz endi 33da ekan, hech narsa emas. Endi Qashqadaryo viloyatida sizni turmushga chiqmaganingizni hamma bilmaydi Qashqadaryoda. O'sha nima deyn, Nishon tumanidagilar birov biladi, birov bilmaydi. Birov bunisi bilsa, bunisi bilmaydi. Bir-biriga yetmaydi, hammasi o'zining tirichiligi bilan ovora. O'zi allaqachon sizdagi qiz turmushga chiqib ketishi kerak aslida. Lekin mana bugun sizni hozir televizorda ko'rib o'tirganlar, bu qiz turmushga chiqmagan ekan u. O'zimizning mahallada shunaqa yigitlar bor, borish kerak ekan degan fikrga ham keladi. Keyin boshqa viloyatlilar ham sizga qo'ng'iroq qilishi mumkin, taklif qilishi mumkin. Men palon viloyatda yashayman, menga turmushga chiqsammi, ko'rishaylik, gaplashaylik deydiganlar bo'lib qolishi mumkin. Shunda nima fikrga kelardingiz siz? O'zingizdan bo'lgani yaxshimi yoki boshqa viloyatdan bo'lsa ham turmushga chiqib ketaveramiz deysiz? Qashqadaryodan bo'lgani yaxshi. Yashang. Nima topgansiz Qashqadaryoda? Roziya, bitta savol. O'zi mana hozir oddiygina olib qaralganingizda ham oila mundoq qarasangizlar xuddi baxtli odamlar yashaydigan bir maskanga o'xshaydi, lekin agar chuqurroq razm soladigan bo'lsangiz, bu oilani ichida uncha-muncha inson ruhiyatini qiynaydigan yoki inson ruhiyatiga halovat beradigan bir lahzalar bor. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu ikkalasini oltin o'rtaligini saqlash uchun nima qilish kerak? Yaxshi, faqat yaxshi nima qilib ketish kerak? Faqat
Faqat yaxshilik qilib, yaxshi yashab ketishga, yaxshi sabr qilib, toqat qilib yashab ketish kerak. Men shunday deb o'ylayman. Roziyaxon, uy ro'zg'or ishlarini hammasini bilasiz. Bilaman, non qilaman, xamir, hamma narsani ovqatlan qilaman, ochit qilaman. Faqat idishda og'i yub, omina opa aytmoqchilarki, shularni ichda qolib ketmadingizmi? Ovqat pishirishlar sizda bormi deyaptilar. Otana va kim yana yashaydi birga? Ota vafot etgan ekan, onangiz va onam borlar, pensiya chiqqanlar. Onangiz bilan birga yashaysizmi? Birga yashayman. Bittasi yashaydi birga. Yangam, opa singillarim birga yashayman. Xo'p. Roziyaxon azgina sina deganda mayli. Juda 5 bo'lmasa ham 3ga javob berdi. To'y xalvalarini taqdim etamiz. Yaxshi, Roziyaxon tezroq baxtingiz ochilsin ilohim singlim. Tez kunlar ichida nishonda ham ilohim yor-yorlar bo'lsin. Kimni to'yi desa, Roziyaxonni voy, yaxshi bo'pti deysin. Yaxshi ham boribdi, yor-yorga desin. Albatta. Aytganingiz kelsin. Shunda chiroyli qizni borligini qayerdan bilishadi nishonda? Sog' bo'linglar. Sizga rahmat opajonisi. Bitta iltimosim bor. Xo'p. Bugun dadajonim bilan onajonim tug'ilgan kunlari. Ayting ana. Xo'p. Shunga tabriklasam. Marhamat. Dadajonim bilan onajonim tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Dadam 69 karalla. Onam 64ga. Doim bizlar baxtimizga sog' bo'lib yursinlar. Ey yashanglar. Dasturimiz davom etadi. Biz esa keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Marhamat, keling. Xurshidaxon Mamajonova 35 yoshda Namangan viloyatida dunyoga kelgan. Turmushga chiqmagan. Bugungi kunda fabrikada ip yigiruvchi bo'lib ishlaydi. Hayotdagi shiori: mas'uliyatni his qilmagan odam burchni unutadi. Assalomu alaykum. Uni per sizga ham tinjolaymiz, muhabbat xon. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldinglarmi? Alloh sabr bersa ilohim. Namangan viloyatini? Uy ichidan-a? Ha, uy ichidan birinchi kelishi. Turmushga chiqmagan ekan-a? Xurshida qiz. Yana bir 5 yil olganingizda yana 40 yoshga olib kelardingiz. Shunda oydaqqina qiz ekan. Kim bo'lasiz? Onalari bo'laman, deb taqdirim bo'libdi. Nima taqdir bo'lmadi endi? Endi kelishdi, 3ta bolalilardan keldi. Xo'ja, yoshlik paytda kelmadimi 20-25 yil? Kelishdi, endi unda qani to'mlar uzoqqa bermayman, o'zimizni nimaga beraman dedim. Bitta qizmi? Yo'q, kattami berganman. Ikkinchi qizim bu. Nechta jam? 5ta bolam bor. 3ta o'g'il, 2ta qiz. Kattani ham 3iga berganmisiz? Yo'q, o'zimizda yo'q qurg'onda. O'zimizda. A siz uchi duvasiz u yorqoq. Uchi yorqoq qishlog'ida. Uchi yorqoq qishlog'idamiz. Endi buni ham xuddi o'shatga berasizmi, boshqa joyga bermaysizmi? Namanga nima bo'lsa, endi shu kelishdi, ana xo'jayinim o'sha manga mundoq qog'osin desa, 2 sinar 40 deb kelinsa, undan keyin kema qo'yishdi. Ha, yaxshi qilgan ekanlar. Qani? Yo'q, xo'jayin mashinaga qattiq turadi. Juda yaxshi. Yaxshi ekan xo'jayiningiz. Hozir hayot bilan? Borlar, sog' bo'lsin ilohim. O'zingiz nechiga kirdingiz? 59 59-ga. 63-chi yilman. Ha, ha, yaxshi. Savolingiz bormi, men opa? Endi men savol bersam bir xilda qattiq xafa bo'lishadi-yu. Endi bu qizingiz 35 yoshda. Farzand ko'rish kerak. To'g'rimisiz? To'g'rimi? Unda buni o'rtoqlari hammasi hozir bolalik bo'lgan. Ularni ko'rib bu ichidan qanaqadir bir to'g'rashi siqilib nima bo'lganda siqildi. Ko'rdingizmi, siqiladi. O'sha yerda siqiladi. Mahalla ko'y oldi ham siqilib nima bo'ladi. Ishga borib kelganda ham tez kirib keta qolay uyga deysizmi? Tez kirib ketaman. O'zingizdan o'zingiz aybsiz, aybdor sezasiz-da. Siz aybdor emassiz. To'g'ri, to'g'ri. Hayot aybdor. Lekin siz o'zingizni aybdor sezasiz. Mana shunisi og'ir-da. Fabrikada nima ish qilasiz? Yigiruvchi. Ip yigiruvchimisiz? Yigiruvchi. Ularda ham yaxshi yigitlar bormi? Ha? Bor, ha, uylangan hamiz. Hamiz uylanganmi? Uylangan. Ha, tegmang bo'lmasa, yaxshi qilibsiz. Bo'lmaydi. Oyligi yaxshimi? Ha, yaxshi. Mana ishlarkan. Ishlagan qizlarni yaxshi ko'raman men. Albatta. O'zini mehnati bor, sizga og'irligi tushmaydi. Ishlaganmisiz o'zingiz ham? Dalada, uni fabrikada ishlaganman. Ha, yaxshi. Ishlaganman o'zim. Doktorga nimada demoqchilar kulyaptilar-ya? Ha. Turmushga chiqqan ayolimdan turmushga chiqmagan ayollar farqi nimada deb o'ylaysiz? Farqi bilmadim. Men bilaman. Mana shu qarashida ko'z qarash bor odamda. Ha. O'zingizdan ma'lum bo'ladi.
Turmushga chiqmaganlar sekin yer chizib o'tiradi, to'g'ri aka. Turmushga chiqqanlar nima qilib chiqqanlar? Sargna? Kulib nima qilib turuladi? Nadan gapir juvon. Hozir yo'sha. Ha, yaxshi qiz ekan, lekin menga yoqdi. Xurshidaxon. Adhamjon, savol bormi? Yo'q, savolim yo'q. Hozircha. Xo'sh, mayli. Xurshidaxon. Hamma sinfdoshlar turmushga chiqib ketdi, o'ylandi. Birontasi qolmadi. Bitta o'zingiz qoldingiz. Hammasidan ilohim o'zib ketdi. Ilohim atkeningiz. Yaxshi ot keyin chopadi deng. Qarab turlaring, hammangdan o'zib ketaman deng. Ularda 2 ta bola bo'lsa, bunda 4 ta bo'lsin. Ilohim, ilohim atkeningiz bo'lsin ilohim. Xo'p, Xurshida, lekin nima bo'lgan taqdirda ham baribir boya aytganimdek, harakat qilish kerak, xo'pmi qizim? Mana. To'y xalvalari. Ilohim, bundan ham gullab yashnasin ilohim. Rahmat, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Tinjolaringizni sovsinlar. Yuzlarga kirib yuringlar. To'y xalvalarini berdik. Ilohim, uyingizga tezroq to'y xalvalar kirib borib yor-yor bo'lsin. Sog' bo'linglar. Demak, azizlar, dasturimiz davom etadi. Biz esa keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Yulduzxon Qurbonova 31 yoshda Namangan viloyatida dunyoga kelgan. Turmushga chiqmagan. Bo'lajak turmush o'rtog'i fikrlash qobiliyati keng inson bo'lishni istaydi. Hayotdagi shiori: odamning hayoti xuddi suvdagi oyning aksiday beqaror. Shuni nazarda tutib, tinmay ezgu ishlar qil. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsizlar. Yaxshimisizlar? Alaykum assalom. Xo'sh, Namangan viloyatini qayerdansiz? Chustdan. Chustdanmisiz? Oo. Chustdan keldim. Hali ham do'ppilarni chiroyli qilib tikib, bozorni uyini kuydiryapsizlarmi? Ha, ancha qarib qoldi. Omina opa, chustni ayollarchi hammasi hunarmand. Shundoq bozorga kirsangiz, bu xalatlarni kirgan do'ppilarni boshiga kiyib olgan oppoq ro'mollarni taqib, a? Ha. Bitta do'ppidan men eshitdim, yaqinda shu qimmat Captiva mashinalarni ham olayotgan ayollar bor ekan-a? Ha, albatta. Ana. Ha, tikadiganlar, uni endi olib boshqa joylarga borib sotadiganlar. Ana. Ko'p o'zimi kelinlarim ham 50 mingdan tikardilar. Ana. Kelinlarim ham 4 ta 5 ta kelin olganman. Hammalar ko'rsatganman. O'zim ham butun chevar bo'lganman, do'ppikash. Keyin mana fermer, 10 yil fermerdi boshqarganman. Nechta farzand bor? Bular Marka 5'te bu singlimin kızını op geldim ben. Singlinizin kızını? Hala uğrasız dıp duru oldu şuna op geldim. Yakşı kutsuz. İsminiz ne sizi? Habibe hon. Habibe ye. Qarimanga aytding, endi hozir bu hamma qizlar, o'g'illar hammasi o'zingizga tinchida? Ha, rahmat. Hammalar tinchida. Endi qaysi singlingizni olib keldingiz? Yo, o'zim singlim, bir dona singlim bor. Singlingizni? Xolajon. Xola ekan. Xolaman. Ey, xudoga shukr. Xola. O'g'rasimi deb turib oldim. Mayli, men o'g'irman. Nechta farzand bularda? Oilasida. 3 ta qiz, bitta o'g'il. Üçte kız bitti oğul. Opalar hammasi turmushga çıktı mı? Singiller çıktı. Singillerim çıkkan bana. Ana paylamaktı bu. Anonis payla oturuyordu. Ha, çıkavursalar da bunlar. Doğru. Ben turmushga çıkmayayım ha. Kom turmushga çıkavursan da bir yurtta. Ne mi çıkmayayım hadi diyorsun? Uyuda indi. Ya doktayım ozu etsin. Unga kep kalıyordu birinci o şenge. Nuqsatini berardim. Ya bitta sevganingiz bormidi? Yo'q, bu unaqa qizma. Umali. Yo'q, o'zi etsin. To'xtab turing, mana bu nuqsatini berardim deysizmi? Yo, endi. Mendan oldin tiyaversin deb. Yo, endi rozi bir bo'ldim-da. Ha, ha, ha. Mayli, endi baxting ochilgan bo'lsa tegib o'tdi. Ha, ha, ha. Ha, yaxshi. Yaxshimi turmushi? Yaxshi, ikkita farzandi bor. Ikkosini. Ikkita o'g'li bor. Endi shu Yulduzxonni ham yuring olib boraylik, endi shu yerga deb Yulduzxonni olib keldim. Turmushga chiqmayman deb yurdi-da o'ynab. Ne chiqmayman dedi. Yulduzxon endi vaqti keldi. Endi qarasa dadalari o'tib ketishdi, katta buvilari o'tib ketishdi. Endi men chiqsam bo'lar ekan, chiqamayman deb qoldi. Dedingizmi? Dehqonchilik bilan shug'ullanadi deyapti. Nima dehqonchilik qilasiz? Endi biz hovlimiz katta-da. Bir gektar hovli. Uyimizdagilar qozoqqa ketishadi. O'shanga hovlini eplab. Qozoqqa? Qozoqqa borishadi. Biznesmen, onasi biznesmen. Onam bilan akam borishadi. Qozog'istonga. Qozog'istonga demaydi. Qozog'istonga. Siz uyda hamma ishi? Yangam bilan. Yanga bormi? Ha, bor. Yaxshi. Mehnatkash ekan. Yaxshi mehnatkash qiz ekan haqiqatan. Non yopasiz, boshqa qilasiz. Hamma narsa. Bu qo'lidan kelmaydi. Ular nima ekadi Qozog'istonda? Bu u yoqqa bormaydi, ularda onalari boradi. Yo, shu hovli 1 gektar hovlida nima yetishtirasizlar endi? Yetishtirishmi? Hovlidami? Ha.
Sabzavotda. Hammasi. Pomidor, bodring, sabzavot. 500 tup anor bor. 500 tup? Voy voy. Anor, beloz, xurma. Hamma mevadan bor. Necha sepib yuradi bu? Sotasizlar keyin? Ha, sotam. O'zi sota. Ko'tarma olib ketadimi? Eshikka kelib. Ayuzlarni tabiiy rumyanasini qarang. Ha. Anor deb. Bu qiz ko'chaga chiqib yo'q, hammasi kelib olib ketadi o'zi. Bu qiz biror kim bilan ko'chaga chiqib gaplashmagan. Faqat mehnatni qilib o'zimi onam 92 yillar meni ham. Ha. Yulduzxon ko'chalarga chiqib o'ynab, kiyinib, aynalib yuraveray. Sizlar, hayo, onam qiynaladi, uyda qilayin, duradilar. Ha, yaxshi. Bo'ldi vaqti endi dedim. Mehnatga chiqib. Yuring endi. Mehnatga chiqib ekanda. Lekin-chi bitta narsada endi shu qiz shunchalik yaxshi ekan, xolajonisi. U yoqdan bu yoqqa sekingina gapirib, o'zimizdan ortma qolib ketmasin bu, o'zimizdan ortmaydi bu qiz deb sekin oshiravermadingizmi? O'zimizdan ortmasidi. Ha. Bitta o'g'limga qilmoqchi bo'ldik xo'jayin bilan. U o'g'lim ukammi? Qizini bunisini olaman deb qo'ydim. Keyin majbur qila olmadim. Endi singlim xafa bo'ldilar. Xafa bo'lmaysiz. Sizlar uchun yana bitta o'g'lim bo'lganda qilardim. Endi ku xafa bo'lmaysiz. Yulduzxon ham yaxshi qiz. Endi bittasida bitta o'g'il emasmi endi? Aka bor, uka bor, qo'ni qo'shni bor, mahalla kuy bor. Topdim, topganlarimga ularga to'g'ri kelishmadi. Endi ko'proq o'sha bir ikkita uylangan, yaqinda ham chiqdi. Bir ikkita uylangan, ke ichadigan, chekadigan, yo'q, unga bo'lmaydi. Yaqindan yaxshi ko'rsa kerak. Yo, bu unaqa yaxshi ko'rmaydi. Endi o'zi biladi, siz qattan bilasiz. Buni ko'ynini qattan ko'zidan ko'rinib turibdi. Yo'q, endi bu tomonga kelaman deganda bir o'zi tortishmang. O'zi yoshligida sal ko'ngilli deb. Endi shu yoqqa kelyapsan. Yoshligida maktabdami, kollejdami azgina ko'ngil berib bo'lgan. Ha, endi bo'lgan. Ana. Bilmasak etmaymiz. To'g'ri, siz bilasiz. Endi o'shanga o'xshaydiganini qidirayapti bu. To'g'ri. Ana. Aya. To'g'ri. Qari bilganni pari bilmaydi. Qaryapsiz. To'g'risi-da, o'zi chunki bu temiyman erga degan so'zidan men allaqachon shuni bilib oldim. Skaner qildingiz, rentgen qildim. Lekin jonim qizim, u uylandi ketgan bo'lsa, ko'yingizdan chiqasi boring. To chiqazmaganingizcha boshqa yigit sizga yoqmaydi. Tushundingizmi? Uylandi, menga xiyonat qildi, meni omadida, yo men unga tegmadim. Endi men baxtimni topaman, ding. Ha, shunga keldim-da. Mana shunga keldi. Ha, endi hammasini oshkor qilmaydi-da, Qajon bar o'zbek qizlarida. Hech narsa demasdan jimgina o'tiradi, 31 ga kirsa ham. Endi o'sha nomardlik qilmadi demaydi, deya olmaydi. Uni ham xotin bola chaqasi bor, boshqasi bor, baxtli bo'lsin deydi. Yulduzjon, eng asosi xudo xolisa, hamma baxtingiz oldinda. Qosh Yulduzga ham. Bo'lmasam mana telefonlar taqdim etamiz, tezroq uyiga ilohim shirinliklar kirib borsin. Shu onamga bir gapirib qo'yay, ona. Tilaklarim bor edi. Mayli, xo'p, ruxsat. Onajonim, sizni yaxshi ko'raman. To'ylarimda bosh bo'lishingizni xohlayman. Xudo xohlasa baxtli bo'laman. Bo'ldi. Ey, yashang. Bo'ldi, o'ziga o'zi motivatsiya berib qo'ydi. Sog' bo'ling. Dasturimiz davom etadi. Biz esa keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Marhamat, keling. Zubaydaxon Ortiqova 42 yoshda, 18 yoshli va 14 yoshli farzandi bor. Zubaydaxonning aytishicha, birinchi farzandi nogiron bo'lganligi uchun turmush o'rtog'i u bilan ajrashgan. Bo'lajak turmush o'rtog'i Zubaydaxonni dilbandlariga mehr ko'rsata oladigan g'amxo'r inson bo'lsa, u bilan albatta baxtli bo'lishiga ishonch komil. O'g'lini sog'ayib ketishini orzu qiladi. Hayotdagi shiori: nufuzi yo'q kishi o'zgalarning kamchiliklarini g'iybat qilib, o'zini maqtab gapiradi. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Zubaydaxon Toshkent viloyatidan? Oqqo'rg'onda. Oqqo'rg'onda? Yo, Bokadanman. Ye? Bokadan? Asli Bokalik. Faqat Oqqo'rg'onga tushganman-da. Ha, yo, hozir Bokada yashaysan. Bokada. Onamdan yig'ing. O'g'lingizmi? O'g'lim. O'g'lingizmi? Ha, sizdan yaxshi bilibdi turar joylarini. Omina opa, ona endi tortinyapti. O'g'il o'zi olib kelganda onani shunaqa. Siz olib keldingizmi, bo'lim? Nima dedingiz? Boramiz dedi. Mana. Boshda tortindi. Tortindimi boshida? Bormayman dedilarmi? Deb qo'ysang-chi o'g'lim dedi. Ismingiz nima? Sardor. Sardorbek. Keyin qanaqa qilib ko'ndirdingiz o'g'lim? Hamma boryapti, biz ham bir borib ko'rayik. Yashang.
Ana. O'g'il bolacha gapda bu. O'g'il bolacha gap. Xo'sh. Endi o'g'limiz bir ikkita savolimizga javob bersin-da, onasini olib qolaylik, va? Mayli. O'g'liga javob beramiz. Nechinchi sinfda o'qiysiz, bolam? 7 sinf. 7 sinfdami? Yoshingiz nechchi yoshda? 14 ga kiraman. 14 ga kirar ekan, katta yigit bo'lib qopti. Ha. Qaysi fanni yaxshi ko'rasiz? Algebra. Algebra nima? Aniq fanlarni yaxshi ko'rarkanlar. Aniq fanlarni yaxshi ko'rasiz. Sherlar bilasiz. Aniq-aniq gapiryapti-ku. Ha, sherlar bilasizmi? Aniq fanda sher bo'lmaydi. Matematika odatda adabiyotni yoqtirishmaydi. Ha, shu adabiyotni yoqtirmas. Masalan, men turmush o'rtog'im bilan g'irt teskari. Men matematikani yoqtirmayman, ular ona tilini yoqtirmaydi. Onangizni qanchalik yaxshi ko'rasiz? Bitta ko'rsating. Ancha yaxshi ko'raman. Jonim mana. Bo'ldi, bo'ldi. Endi bir pas dam oling, xo'p? Onangiz bilan gaplashamiz. Necha yil yashadingiz turmush o'rtog'ingiz bilan? 9 yil bo'ldi. 9 yil. Polis yaxshi ko'rarkan. Yaxshi ko'radi. Otasini ham yaxshi ko'radi. Ne ajratis? Endi boshida uncha kirishmadik-da. Qaynonam yoqtirmaganda. Yo, 9 yil yoqtirmadimi? Yo, o'zizga nimagadir bilmadim, boshqasiga uylantiraman deganmi, yoqtirmagan. Biz endi o'rtacha yashaganmiz-da. Bitta bola bo'ldimi, bo'ldimi, boshqa bola yo'qmi? Yo, bor. Men kattasi 18 yosh. 18 yoshda. U bora qatta. Ikkinchisimi? Ikkita bo'lalaymi siz? Ha, ikkitami? Ha, ikkita o'g'ilmi? Ikkalasi ham o'g'il. Ha, 18 yashar bolangiz bor ekan. 14 yashar. Ikkala bola siz bilanmi? Ha, men bilan. Katta o'g'lim 3 yoshdan keyin gapirmay qoldi-da. Nega? Bilmadim, nima bo'lgan, bilmaymiz. Endi ishda bo'lganman, bilmayman-da. 2-3 kun yaxshi uxla olmadi. Uyqusida qo'rqib bo'yg'anmoq ketib o'rtada dadasiga aytdim men. Birinchiga nima qilayiq, doktorga boraq desam, endi bola dedi, yiqilgan bo'lsa qo'rqatdi dedi. Shu bilan ancha yil o'tdi. Katta o'g'li so'z gapirmaydimi? Yo'q. Bu nimaga detdimga topshirmadi. Mehribon uyiga topshirdinglarmi? Qaynam topshirvordi-da. Qaynanangiz? Qaynam topshirvorgan. Necha yoshda edi o'sha bo'ldi? Qaytishdi. Borib ko'rib turasizmi hozir? Yo'q, hozir o'zim bilan. O'zingiz bilanmi olib kelganmisiz? Yaxshi. Olib keldingizmi? Ha, o'zim olib keldim. Ha, Xudoga shukr, yaxshi. Birga siz bilan. Olib kelibsiz mana. Qulog'i eshitmaydi-a? Qulog'i eshitadi. Eshitadimi? Harakat qiladi, gapirishga faqat gapira olmaydi. Doktorga ko'rsatganda 8 yoshdan keyin gapiradi deb aytdi, deydi, gapirmadi. Keyin yana bir borganda o'zimni olmaliqqa olib borganini nima dedi. Mashina suyuqlik nima yig'ilgan dedi. Bu ancha yoshdan keyin davolansa nima qiladi dedi. Ancha yil kerak vaqt deyapti-da. Davolansa dedi yana endi bilmadik dedi, gapiradimi bilmadim dedi. Necha yoshgacha qaynonani qo'lda turdingiz bola? Ana necha yoshga to'lguncha? 2013-dami kelganmiz onam dedi. Yo, bolangiz necha yoshda edi o'sha paytda? O'sha paytda islom emas, 8 yoshmidi. Qayin singillarim qo'ymadi, bu nogiron dedi, ertaga qanaqa bukan boqadi dedi. Buni onasi jo'natoraqdan kichkinasini olib qolayiq dedi. Kichkinani olib qololmadimi keyin? Yo, bermadim. Yaxshi qipsiz. Ikkita farzandingizga qaytib keldingizmi? Olib kelib tashlasa ham baribir bolam uchun yashayin deb bordim, baribir qo'ymadi. Qaynana qo'ymadimi? Nogiron bola. Kerakmas dedi. Uni ham bolasi-ku, sizga kerak bo'lganda uni ham bolasi-ku. Hozir turmush o'rtog'ingiz hozir nima ish qilyapti endi? Bilmadim, xabarim yo'q nima ish. Aliment to'ladim bolaga. Aliment to'lagan, kam-kam to'lib, keyin uni hozir 2 yildan beri to'lamay qo'ydim. Nogiron bolaga alohida to'lash kerak edi. Dorilariga alohida chiqasi berish kerak edi. 2 yildan to'lamaydigan bo'lsa, o'sha ijroqomga borib, yeting ariza bergan joyingizga 2 yillik pulini undirib beradi. Ikkita bola bilan qiynalib, ezilib yurmay, qonun bo'yicha o'zingizni huquqingizni talab qiling-da. Farzandni tug'dirishga tug'dirib qo'yadi, kechiradi erkaklar. Lekin bu yog'iga nogiron bo'lib qolsa, boshqa bo'lsa, bor bolangni olib ket. Kerak emas nogiron bola debdi. Qaynana qaqib bolasini bolasi-ku, qaynana jonini fido qilish kerak-ku bolaga. Rosa aqlli bola bo'lsa kerak-a, lekin gapirsangiz tushunadi gapingizni. Harakat qiladi gapirishga, lekin nima qila olmaydi. Uyda o'tiradimi endi?
invalidlik pensiyasını olasız. 17 yaşgacha olardım hazır. Toxtadı. Yo, bunu invalidliğin devam etmesi berardı ku. İnvalid bulmadan durdu. Nogranlı olmadı ismi? Nogranlıkke 16 yaşgacha aldım da. Ha, ondan keyin olib tashladı mı? Yo, ondan keyin katta yaşga dedi. Nima başka tayindakim. Başkasına barışız gerekti. Tek ucaz gerekti. Kanunu bilmeganiyle kıyın değil. Bana iki yıldan beri böyle ezgi beredigen pülleyi amamasıyız. Uzuz işgisiz mi? Yok. Kim bakadı sizden? Balamge karım oturman, anamam insülp okuyu, onge okarışım dedi. Ya, toktap durun Zübeyde. Hop, siz işlemesiyiz. Onayız uyda karı ayola. Böyleyiz nogron. A kim bakı yaptı törtte canı? Bana bu oğluyuz bilen, Sador bilen. Küçükün hüküm. Küçükün hüküyiz? Hüküyem kıyın değil. Oylası vardır, oylası vardır. Oylası vardır şimdi. Siz işleseyiz bu muydu mu? Ya böyle izge kariydiğe uy invalid bugan, nogran buganla uzu yuradı, uzu hocatını uzu kıladı, avukatını uzu yiydi, onge bakana yemez değil mi? Ya iş topmadıyız mı? İşlesem buladı, onun bir ballarına karı almayayım ben mi? Karı program olsam, mazım bulmasa diye yaptı da. İşge kırk geçeyim dedi. Kanak koruyayım ben bolları dedi. Yani bu izge hem kıyın diye. Ballarınak ziyanı yok ama bana küçüğüne izle özgü esli balayken. Esli bala. Cüde esli bala. 14 yaşta. Bu mektepki baladı, mektepten keladı, dersini kıladı. Ne mi ziyanı bala? Hala bundan cüde kup, yakşı nasıl kurasın, daha haklısın. Sador zor bala baladı. İşge çüşüp gittin siz. Tezrağ işge çüş gerek. Aks halde cüde kıyın. Singlim, buna kadar yaşayış yakışmaz barbar. Hani bir yıllık anızdan fayda yok. Bugün yaptı yanıp da yürek kasarlıkla ortaya varasız, onge yan pul gerek buladı. Yo, şimdi bir kıl kızla var. Sağ kızla. Ben biledi kendimi etmem ben de. Eriden acriydi de, ben ya otam bakadı, ya okalarım bakadı. A, kolin var, ayağın var. Miyen var. İşlesen buladı ki. O şuna kadar işlemiydi gen. Yani bunun sebebi var iken. Lakin bir sebep işlemiydi gelleyen var. Bu miydi de buna kadar. Yiysen, içersen o şey yiyip içi vat geninde. Ve bronu o kadın yavan bana deyiş gerek. İş yakmaz hiç kimge yakmaydı. Yaşen. İş yakmaz hiç kimge yakmaz. O şancı sizge katta oteymasın canım kızım. Çünkü iki de bolayız. Uziyiz. Şimdi ukeyiz uylengen. Bolası bor, doğru mu? Sizge bersin mi? Onasıge bersin mi? İkide sizi bolayızge bersin mi? Uzunu bola çakasıge. Bir gün masa, bir gün ustalı bitti uğradı de, çarçadım ben deydi. Ne mi boladı onda? Uşancı hazır, hamma yalnız işliydi Huda kışkı. Bu da, mütegen vardı ama, eğer bu ayol işge kirse, ikide bolasının nazibesine Huda şunge beredi. Hazır, ukezge beredi. Anı. Da bolalarının nasibasını ukasiga beriyapti. Shuning uchun in namazdan u yaxshi topatdi, yaxshi oilani yediriyapti, ichiriyapti, yutdi endi. O'zi ishlasa, ikkita bolalar nasibasi o'ziga beradi. O'ziga bersin. Yaxshi ham ukangiz bor, Azbadajon. Ismi nima ukangizni? Ural ismi. Uralmi ismi? Uraljon baraka toping, ilohim shunaqa opasini tashlab qo'ymagani uchun. Mana qarang, bitta nogiron farzandi bor ekan. Qari ona endi baribir qarang. Onangiz ham siz bilan turibdi-da. Ukangiz baribir shu uchun ham qarayaptidir, ehtimol. Ha, qaraydi. Bir hovlida yashaysizlar? Ha, bitta hovlida. Yaxshi. Shuda endi baribir onasi ham, onasi ham qarayapti. Qo'lidan kelgan xizmatini qiladi, bolalariga qaraydi, to'g'rimi? To'g'ri. Yaxshi. Ovqatga qaraydi. Xo'p, Zubayda. Biror marta hayotingizda kulib mazza qilganmisiz? Ha, eslolmayman. Eslolmaysizmi? Mazza qilib baqirganingizni eslaysizmi? O'shancha ichingizni yib bitirib tamom qilyapsiz. Xo'sh, Zubaydajon sog' bo'ling. Mana bo'lim, bermadiga. Sog' bo'ling. Mana. Zubayda. Bo'pti. Sargina bir, xo'p, kuling. Yuragini bir mush uring qani uyg'onar ekan. Mana bahorda. Sog' bo'ling. Xo'sh, Atxanbek, nima gapki? Qaysi biri yoqdi? Hammasi yaxshi qizlar ekan endi. Yashang. Ishtirok etgan qizlar nomerini so'rayman deb kelgan edim-da. Ha. Qayerdan so'raysiz? Sizda chiqqanda bironta qizni yoqtirmadingiz. Kim edi u? Nimaga yozib qo'ydim mana kurtkada qopdi-da anaqa yo'q. Hali chiqib qizlarga aytasiz, mana nomer dedi, beradi. O'sha ko'rganingizdagi yuragingiz jiz etgan qiz o'sha yaxshi qiz demak. Shu nomerni demak sizga o'shani so'ramoqchi edim. Yaxshi. Ha, yaxshi. Mayli Atxamjon, sog' bo'ling, omon bo'ling. Eng muhimi ilohim tezroq baxtingiz ochilsin. Xo'p, sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat.
Yoriyor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha, har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Azizlar, ayni damda demak xayrlash fırsatları ham yetti. Demek biz ondan oldin esa hamkorlarimizni yana bir marotaba mamnuniyat bilan eslatib o'tamiz. Har galgidek studiyamizga ko'p bag'ishlayotgan Flowers Garden gullariga va albatta to'y xolvalariga. Shuningdek, ajoyib liboslarni bizga taqdim etayotgan Maydubayga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Va xulosa, bugun 5 ta taqdir ko'rildi. 5 ta taqdir ko'rildi. Birdan biri oxirrog'i ham bor. Endi Adham bugün uzunu nimasini topmadı, kim müdür ko'rgan ekan, mo'ljal qilib yurgan ekan, zora o'sha yoqib qolsa. Endi men bir Roziya qizimiz turmushga chiqmagan, Xurshida qizimiz turmushga chiqmagan, baxtim men Yulduz qizimiz ham turmushga chiqmagan. Uchalasini Xudoya baxtini bersin. Men bunga Zubaydaga juda ham men achindim. Ikkita farzand, nogiron farzand aliment olmaydi, qonunni bilmaydi. Aliment 16 gacha olgan ekan. Yo'q, aliment emas u, nogironlik uchun olibdi. Nogironlik uchun. Nogironlik uchun. U ham nogironlik uchun olishi mumkin edi. Ham eridan ikkita bolasiga aliment olish kerak edi. Qizlar, yaxshi qizlar ekan. Endi hali kuyov bo'lamiz ham. Men jim o'tiribdi dedim. O'zini mo'ljallagani bor ekan-da. Ha. Bo'lmasam har chiqishganda qizda chiqqanda uzoq qarab qo'yasiz. Qarab qo'yaman. Qani. Nazardir bekin. Mana qarab deydi. Yo'q deydi. Nima o'tirdi yo'q desa sizga so'rasam. Ha. Yaman deydi. Bizda tanlaganlarim bor desa telefon olsam bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Yaxshi. Azizlar, bugun 5 xil taqdir, 5 xil dunyolardagi insonlarni ko'rdik. Hammangiz albatta birini ko'rib fikr qildingiz, ikkinchisini ko'rib esa chin ma'noda shukr qildingiz. Muhimi, baxt hamisha insonlarga har galgida aytganimizdek laganlarda tayyor holatda keltirib berilmaydi. Yoki bo'lmasam Zubaydani bugun ko'rdingiz mana, ha deb yig'lashdan o'zini tiymayapti. Faqat yig'lagan bilan ham dunyoni o'zgartirib bo'lmaydi. Eng muhimi İnsan, mana shu ko'ksimizda urib turgan bir parça go'shtga aylanmasdan yurakni qadriga yetishimiz kerak. Ana shundagina hamma narsa albatta biz xohlagandan ko'ra a'lo bo'ladi. Chunki hayot yo'llardan oson emas o'tish. Necha sinovlar bor uning yo'lida. Yosh esa 18, 20, 30 borlig'ing taqdirning izmi qo'lida. Taqdirni vis peshonamizga ilohim chiroyli va baxtli kunlarni bitgan rost bo'lsin. Ko'p kemas. Ertangi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz. Xayr. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.